Assalomu alaykum. Hurmatli kanalimiz a'zolari. Sizlarga bugun o'zgacha bir video qo'ymoqdaman. Buni oxirigacha ko'ringlar, zavqlaninglar. Mana Birlashgan Arab Amirligi Dubay shahrida mashinalar ko'rgazmasi. Barcha arablar, milliarderlar mashinalarini ko'z-ko'z ko'rib chiqishgan. Ko'ringlar, o'zlaring baho beringlar. Mana bu mashinani bilmadim nomi nima ekan. Qaranglar. Manisi-chi, undan da go'zal, qaranglar. Ajoyib bo'yab qo'yishibdi. Manisi ham saloni. Mana bu-chi, mana bu do'stlar. Orqasida jabrasi. Wow. Ko'ringlar, mana buni qaranglar. Qanday dahshat. Ham yerlarda mana motorlarni ochib, hamisiga qaranglar go'zalligini. Fonlarini zo'r berib qo'ydi. Mana bizini qaranglar. Ko'z yonib turgan ko'zga o'xshaydi-ya. Motorlarni ochib qo'ygan BMW. Nechisi ekan buni bilmadim. Aman bu aka bu zerikib tortibdi. Mana. Bu mashinalar qancha turadi deb o'ylaysizlar? Hurmatli kuzatuvchilar. Do'stlar, sizlar obuna bo'lmay kuzatib borayotganlar obuna bo'lib qo'ysalaring, xudo xolisa Dubayda yaxshi narsalarni video chiqarib turamiz inshaalloh. Xudo xolasa. Ko'ringlar. Bu yoqda futbolkalarni ham qo'yib qo'yishdi. Mana. Sorry. Tem yaxshi. Ham bu yerda Red Bull mobilnasi taqilyapti. Red Bull kompaniyasini mayda arablar mashinasini qo'yib qo'yadi, keyin o'zlari chetda gaplashib turishibdi. Hammani qarayman, hammasi. Oy, davoshinga davosh qo'shyapti. Maqsam yoniga borib olaymikin. Ay, ajoyib ekan. Ha, do'stlar, qumda yuradigan ajoyib mashina mana. Qumda yuradigan, qaranglar. Dahshat ekan. Ishlari ham okey. Oldini qaranglar, oldini mash. Qo'shimcha motorlari bilan. Balonlarni qaranglar. Balonlarning ishlariga e'tibor beramiz. Qo'y. Yo'da. Xullas. Barcha o'z mashinasini ko'z-ko'z bilan chiqqan barcha. Ana abishliroq, oddiyroq ustunlikka. Bu ham bir qanday mashina. Farasiga, bo'lgan so'zda farasi. Do'stlar,
Kim niyat qilgan bo'lsa bitta podpiska, like tugmasini bosib qo'yasizlar. Inshaalloh ko'rayotganlarning hammalariga bundan-da zo'rlari nasib qilishini Allohdan tilab qolamiz. Do'stlar, sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar. Dubaydan maxsus Termotravertin kanali uchun. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Namangan Norin podpiska qilib qo'yamiz do'stlar. Podpeskada bo'lamiz.